İbn Abbas radiyallahu anhuma aytadilar. Abu Bakr, ey Allohning rasuli, soch soqolingizga oq tushib qopdi-ku, debdilar. Shunda Rasululloh akram alayhi salatu vasallam, ha, meni Hud, voqea mursalot, amma yatasaalun, naba, ya'ni va idha shams kuvirat, ya'ni takvir suralari qaratdi, soch soqolimga oq tushirdi, dedilar. Yana boshqa rivoyatlarda keladi, o'sha Huddagi oyat alohida ta'kidlanadi. Fastaqim kama umirta va man taba ma'aka va la tatghaw. Ya Rasululloh, Sahih Buxoriyda kelgan, siz soch soqolingizga oq tushibdi-ku deganda, fastaqim kama umirta dedi Alloh. Alloh senga nimani qanday buyursa shundoq istiqomatda tur degan buyruqni nozil qildi. Mana shu narsa meni soch soqolimga oq tushirdi deganlar. Bu hadisda esa Rasululloh akram alayhi salatu vasallam 5 ta surani sanayaptilar. Hud, Voqi'a, Mursalot, Naba va Takvir suralari. Nega bu suralar Rasululloh akram alayhi salatu vasallamning soch soqollariga oq tushirgan ekan deyilsa, ulamolarimiz izohlaydilarki, bu suralarda qiyomat vahshatlari bayon qilingani uchun Rasululloh akram alayhi salatu vasallam qiyomatning vahshatini o'ylab, mana shuni tashvishida bo'lganlardan soch soqollariga oq tushdi deydilar. Ikkinchi bir, yana bir izoh. U zot alayhissalotu vassalomning maqomlari, oxiratdagi darajatlari aniq edi-ku. Tashvish o'zlariniki bo'lmagan, o'sha tashvish ummatniki bo'lgan. Ummatning islohini o'ylab, ularning salohiyatini o'ylab, ularning qiyomatda najot topishini tashvishida soch soqollarga oq tushgan edi. Bu mana shu suralarda qiyomat vahshatlari, o'ng qo'l chap qo'l egalari, hisob kitoblar haqida gap ketar ekan. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam u kunda ummatimning ahvoli nima bo'larkin degan tashvishda soch soqollarga oq oralagan ekan. Mana shuni aytmoqdalar.